shunday shaxslar borki qonunlarni chetlab o'tib mo'may daromad topishni niyat qilishadi ana shunday shaxslardan biri soxta pullar savdosi bilan shug'ullanmoqchi bo'ldi mirobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan qalbaki pullarni yasash va ularni sotish jinoyatlarini aniqlash yuzasidan tezkor qidiruv tadbirlari o'tkazildi natijada bir necha ming qalbaki aqsh dollari musodara qilinib fuqarolarimizni aldanib qolishlarining oldi olindi ma'lum bo'lishicha bu kabi noqonuniy ish bilan bir nechta shaxs shug'ullanib kelgan ular soxta pullarni chet eldan sotib olganlar misol uchun yigirma olti million so'm evaziga yuz dona ellik aqsh dollari kupyurasini xarid qilish mumkin bo'lgan o'tkazilgan tadbirlar davomida jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari qalbaki pullar savdosi bilan shug'ullanuvchi shaxslarga boshchilik qilib kelgan fuqaroni qo'lga oldilar o'zim o'sha turkiyada chiqadi deb eshitdim ko'chadan undan bundan turkiyada chiqadi o'zim o'sha turkiyaga bordim istanbullik bitta setora degan qiz bilan tanishib qoldim keyin uorqaliitda mariyam degan o'zi osha istanbullik ekanam shulardan u narsani borligini bildim 3 ming dollar oldim albaki uch ming dollar oldim keyin ular bilan kelishib boshqa yangi yaxshirog'idan sifati yaxshirog'idan jo'natsizar deb договор qilib kelganimda yana yana o'zim ikki ming olib kelganman elliktalik qolganini ular jo'natib yuborishgan qolganii jami o'sha o'n besh ming olib kelganman shu ishga aloqasi bo'lgan soxta pullarni dastlab do'konda savdo qiluvchi tadbirkorlardan biri payqab qolgan tekshirib ko'rganida haqiqatdan ham valyuta qalbaki bo'lib chiqqan hozirda mazkur ishga aloqador bo'lgan fuqarolardan olingan barcha pullar toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markazi xodimlari tomonidan tekshiruvdan o'tkazildi va bu pullar foydalanishga yaroqsiz deb topildi mirobod tumani jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan <tüksiyonlu> toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markaziga xorijiy kupyuradagi bir qancha pullar olib kelindi va ushbu pullar tadqiqot jarayonida tekshirilganida qalbaki ekanligi aniqlandi ushbu holat yuzasidan ekspertiza xulosalari yozma tarzda taqdim etildi salkam yigirma ming soxta aqsh dollarini sotmoqchi bo'lgan fuqaroga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining tegishli moddalariga binoan jinoyat ishi qo'zg'atildi qonun ustuvorligi ta'minlandi